mana shu Intershpo klinikasida Akmaljonning qo'lida davolandim. Xudoga shukr, yaxshiman. Muolajalar yaxshi ketdi. Yolg'on yashir ishlar yo'q, og'riqqa nima bo'lgani yo'q, ukol shu oddiy narsalar bilan davoladi. Xudoga shukr. Tabiiy nima yo'l bilan Xudoga shukr yaxshiman. Mana yaxshi bo'lib, kunda javob bo'lib ketyapman. Yaxshiman, Xudoga shukr. Yaxshi bo'lib qoldim. Yana Xudo xolasa bir keblecheni olaman degan. Kelganingizda holatingiz qanaqa edi? Qancha og'irlar, oyoqlarim bukolmas edi. Og'riyardi, o'zlariga aytganman doktorga shunaqa holatda belimda achish balad deganman. Yo endi mana asta sekinlik bilan mana nimalar orqali yaxshi bo'ldim. Cheki kelishlaringni so'rayman, kim bo'lsa ham davo topdim, Xudoga shukr. Iloyo Akmaljon tan joni sog' bo'lsin, umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin, boshlagan ishingiz omadli bo'lsin, mana klinikalaringiz ochilib, bemorlaringiz ko'paysin. Hamisha o'zingizda ham tan joningiz sog' bo'lsin, onangizda ham, bolalaringiz bilan qo'sha qaring. Qilgan ishlaringiz hamisha omadli bo'lsin, omad o'zingizga bersin Xudoya. Yuzingizda Alloh yoriq qilsin. Hammaga shifo beravering. Rost ekan, kelinglar iloyo. Hammalarni taklif qilaman, shu yerga kelib davolanishlaringda.